Alaykum, hurmatli obunachilar. Hamon qizlar filialida ajoyib yangilik. Kuzning oxirgi kunlarida sizlarga 40% chegirma bonuslari qo'yib beramiz. Bu belgilangan turdagi mahsulotlarimizda bo'ladi. Bu yerda ko'rib turgan televizorlarimiz Artel, Avalon, Vesta, Shivaki firmalaridan televizorlarimizni 15% chegirma bonuslari qo'yib beramiz. Siz bundan xohlasangiz bonus olasiz, xohlasangiz chegirma olasiz. Bu ya'ni pulundan 15% chegirmalardan bo'lsangiz, pulini 15% qaytib, keyin o'zini shunday 3 oy foizsiz bo'lib pulini olish imkoni bor ya'ni. Xohlasangiz uni o'z narxini olib turib, 15% bonus olsangiz ham bo'ladi. Bo'lganda televizorlarda mana shu chegirma bonuslar desangiz adashasizlar. Bizada холодильник larimiz ham shu aytib o'tgan brenddagi холодильник larimiz 15% chegirma, 15% bonus. Shu sanab o'tgan brendlarimdan tashqari, ya'ni misol uchun Premier холодильник ni oladigan bo'lsangiz, bular ham 10% chegirma, 10% bonus beriladi. Shu qatorda avtomat kir mashinalarimiz, пылесос larimiz ham shu aksiyamiz amal etadi. Hozir kundan kuna havo sovib borayotganligi sababli konditsionerlari ko'pchilik ehtiyoji bo'ladi konditsionerlarga. Shu ko'rib turgan konditsionerlaringiz ham chegirma bonuslarga tushgan. Avalon bu 15% chegirma, 15% bonusda bo'ladi. Premierlar bo'ladigan bo'lsa, bular 10% chegirma, 10% bonus bo'ladi. Artel, Shivaki, Vesta shu brenddagilar ham 15% chegirma, 15% bonuslarda bo'ladi. Boshida aytib o'tganimdek, ular xohlasangiz pulini arzonlatib olasiz, xohlasangiz shu narxda turadi. Bonuslar sovg'a sifatida oldirmasangiz qo'shib olsangiz bo'ladi. Mijozlar tikuv mashinalari ham chegirmalangiz bormi deb so'raydilar. Bizada Brius va Lordi firmasidagi tikuv mashinalarimiz ham chegirmalar tushgan. Bemalol kelaverasizlar. Aksiyamiz shu oyning oxirigacha, ya'ni 30-noyabrgacha amal etadi. Aksiyamiz mebellar ham amal etadi, ya'ni 6 milliondan o'tgan har bir mebelimizda 1+1 aksiyasi qo'yilgan. Bu degani bir mebel olasizlar, buni yonida qo'shimcha qimmatbaho kafolatlangan sovg'alari bo'ladi.